Bugün Neobox saytida qanday qilib referral arenda qilishni o'rganamiz. Masalan 60 sentga yetgandan keyin 3 referral arenda qilishga pulimiz yetadi. Pulsiz başlasak. Yaz şöyle bir narsa aytib o'ting. Bu narsa serverni время, lokalni время. Serverni bilan lokalni to'g'ri kelishi kerak. Mesela her gün bir mahalda primerini vurup yursangiz, klik qilib bir günü mesela abedda vurup keyin geçte 12'de vursanız lokal saat serverini время bilan bizaniki doğru gelmeyin kaladı. Kakbutta bir günde 2 marta girgenim boladı da. Şunun için bu bizlerin üreme bilen serverini üremenin farkı bu. Ben geçe kalıp gidip geçte bir 2'de mi uğradım saat. Çelerde. Şunun için şurada doğru yemin gitki. Karıcı birden ettik. Şimdi referral arenda kılışımız mümkün. Mesela balans 0.6'dan köp. Bana böyle ucu aktivni bolup turadi referral degan yeri. Basamız. 3 referral arenda qilmoqchi bo'lsak 0.6 60 sent kerak bo'ladi. 5 referral 1 dollar. 2 dollar. Köpeyip para verdi. 100 referral 20 dollar. 20 sent her bir referral. Şöyle ötemiz. Hazır 3 referala yeterli. Basamız. Yes. Уже 3 referal arenda qildik. Mesela ötesi juda yaxshi ishlabdi. Avvigi sredniy 4 2 2 1 juda yaxshi ishlab turibdi bular. Bittasi ishlamay turganda o'zgartirdim. O'zgartirish mumkin bularni. 0.7 sent bilan almashtirish mumkin. Ili point yig'amiz har bir klikda reklama ko'rgan vaqtda 1 point ham qo'shib baraveradi. Kecha ko'rsatdim, o'rgatdim. Ana shundan ko'rasizlar. Yetishmasa shundan olib ishlashingiz mumkin. Akkaunt içinde yuradi bu narsalar. Pul atib chiqarib bo'lmaydi. Pul отдельный, points отдельный. Mana shunday ishlamin turganlarni almashtirib berishimiz. Mana masalan 3 kun bo'libdi ishlamabdi. Almashtiramiz. Shu birinchisini bosam. Bular yaxshi ishlaydiganlarni yana yo'qotmaslik uchun masalan mana buni vaqti kelgan vaqti yana saqlab qolish uchun 15 kunga saqlab qo'yishingiz mumkin. Dash prodlit qilish mumkin. 30 gün ko'pgina prodlit qilsangiz skidkasam bor. Bu almashtirish kerak. Bana yakmadı bunu işi. 3 gün bo'libdi ishlamin turganimda. Ili balansimdan 7 sent qirqadi. Ili 93 points qirqadi. Points'tan deymiz ve almashtiramiz. Şu almashdi. 3 tane ishlamin turgan 4 ta bo'ldi. Endi yangisini berdi, onu almashtirdi. Ertadan ishlab boshlaydi bular ham. Hazırlıkça direkt referral direkt yani mana bu yerden ko'rasizlar statistikani rent deganini bossangizdar bu chiqadi, direkt deganini bossangizdar lishna приглашенныйlar chiqadi. Referallarni har 30 kunda almashib turadi. Almashtirib turish kerak, sotib olib turish kerak. 30 gün surok bilan beriladi. 7 günde bir marta referral allashingiz mumkin. Shuning uchun yana bir yaxshi yo'li
Liberal yallagan vaqti mana bu yerda avtopay degan yeri bo'ladi. Avtopay zarur narsa esdan chiqarmanglar. Avtopay deganni включать qilib qo'yish kerak. Masalan, buni bassa disablet выключен, enablet включенный автопай degani masalan sroki o'tgandan keyin masalan 2 kun qolgan almashtirganimiz 2 kundan keyin sroki o'tadi, keyin bu уже o'yindan chiqadi bu referalimiz. Mesela 3 tesi. Şular özüne özü zapas pul yığılıp paradı. Avtopayını включать qilgan vaqti. Mesela bize pulumuza yana продлить qilishimiz mümkün, uzaytirishimiz. O'zimizni pulimizda. Avtopay deganda avtopayda özüne özü pul yığıp başlaydı. Bizlere sel azrak yazıladı pul. Avtopayda pul yığılıp geladi. Mesela statistika bo'yicha referallar kliklari bu yerda qancha klik qilishdi. Bu yerda avtopay mana yig'ilib keladi. 2 sent, 1 sent, 1,5 sent yig'ilib boradi. Kelasi safar nima arenda qilgan vaqti o'zimizga yaxshi bo'ladi. Shuni esdan chiqarmanglar. Hozirlikcha poka shu. Kelasi darslarda ko'rishguncha xayr.